Albatta, albatta. Parodiyaga talab. Juda arzon. Nimaga mana Toshkent shiva, Toshkent shiva deydi. Darslarga ko'p kirmasdim men. Balki rejissyorlar aytganini qilayotgandirman. Xolsa melodramada o'ynasam, menga farqi yo'q. Men buni o'ynamayman. Ya, men uchun muhim emas. Kerak bo'lsa aktyorlar ham qo'pol qilib aytganda battar bo'linglar deb o'tiraveramiz. Bu kimni tanishim? Bu kimni qo'shnimida shuni o'ynayversin deydi. Bize kimdir 2 so'm pul bersa, mana choy zo'r ekan deyishimiz mumkin. Mana bu haqqi 200 lamachilik. Kimdir 3 so'm pul bersa, choydan ham ko'ra mana buni iching, biz zo'r ekan deymiz. Yo'q. 5000 ta kelaman deyishim mumkin-da. Yolg'on gapiramiz. Choydan olinglar. Juda bir ajoyib ketadi. Men boshqa rejissyorda aytsam bo'lmaydimi? Hamma ham yomon ekan, yomon ekan. Nimadirlarni olganman o'zim uchun. Endi o'zim bilaman buni. Yolg'on emas, 5 ta, 10 tacha mana shu savol bor har kuni. Yo taksi bo'ladi, yo bozorda sotuvchi bo'ladi ular. To'g'ri, o'rtog'im sug'di. Teatr bu tarbiya emas gani. Yaqinlarim, do'stlarim. Endi nima bo'ldi ana masala, jo'ra? Masalan, mana bu mana buni qilib o'ynasang bo'lardi. Men birinchi kino yopib kirgan inson Zebo Navro'zova bitta man tanlagan 70% insondan. Unda bosh rollarda o'ynardim. Kastir jihatdan mablag'ga men rozi bo'lmaganman. Endi farzandlarimiz xudo xolasa boshqa yo'ldan yurishni xohlardim. San'atdan boshqa tirikchilik umuman yo'q. Gohida bilib bilmay qizishib ketaman. Mana bu yuragim bar komediya. San'at sohasiga kirishni o'zgartirardim. Yo'q. Ya men juda nolman deb o'ylayman. Assalomu alaykum iymonli qalblar. Online king intervyularini davom ettiradi va biz bugun aktyor, parodist, serqirli ijodkor Alisher Parmonov bilan hammasi haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum. Tashrif uchun tashakkur. Rahmat, taklif uchun tashakkur. Alisher Parmonov ayni kunlarda ijodda nimalar bilan band? Mana shu hozir ayni paytlarda karantin tufayli mana bu chasni kinolar to'xtagan uchun serialdamiz ayni daqiqada, ayni damlarda. Bitta emas, bir to'rt xil serialda xullas. Ayni damda shu xullas. Xo'p, Alisher Parmonov oliy ma'lumotli aktyormi? Albatta, albatta. Nima uchun faqat komediya janridagi rollarni ko'ramiz? Yo'q, endi bu birinchidan ko'p aynan o'sha komediya rollarni o'ynaydigan komik aktyorlarga juda ko'p berilgan. Har safar beriladigan savol va har safar biza nima javob pachti bir xil. Birinchi o'ynaganimiz kino, birinchi o'ynagan kino mana komediya yo'nalishida, men komediya rolda o'ynaganman. O'sha qolgan rejissyorlar ham o'sha nima deydi? Komediya rollarga chaqira boshladi. Xohlasa dramatik rolga chaqirsin. Xohlasa melodramaga. Farqi yo'q. Ulardan chaqirish, bizadan o'ynash. Xullas. Alisher Parmonov to'ylarda boshlovchilik qiladimi? Albatta, albatta. Alisher Parmonov to'ylarda adashmasam 6-chi sinfdan boshlaganman u. 6-chi sinfdan boshlaganman. To'g'ri, endi hozir hammasi nima deydi? Vaziyat o'zgargan. Gohida har kun to'ylar bo'ladi. Gohida yillab dam olamiz, gohida oylab. Gohida viloyatda ko'payib ketadi to'ylarimiz, gohida Toshkentda kamayib ketadi, har xil vaziyat. Asosan qaysi tomonlarda to'ylarga talab bor Alisher Parmonovga? Toshkentda ko'proq oxirgi paytlarda parodiyaga talab. Viloyatga chaqirgandan keyin viloyatda ham boshlovchilik, ham plus parodiyaga. Qanchalik yaxshi parodist Alisher Parmonov? Ya, men to'g'risi biron marta o'zimni parodistman deb hisoblamaganman. Xullas odamni kayfiyatini ko'tarib, odamlarni kayfiyatini ko'tarishga harakat qilaman. Bitta joyga borgandan keyin, rost to'yga boryapmizmi? Quruq boshlovchilik qilmay deyman. Nimadir nomer ko'rsatishim kerak. Odamlarni xursand
qilishim kerak. Mana shu narsa menda yuragimda anaqib turadi. Shuning uchun men to'g'ri parodiya ko'rsaman, lekin hech qachon men paradisman yoki men parodiya talabgor insonman demaganman. Siz parodiya qilgan ijodkorlar bunga qanaqa munosib? Ularni fikri umuman qiziqtirmaydi xullas. Ular umuman qiziqtirmaydi. Alisher Parmonovni to'ylardagi narxi qimmatmi? Ya, Alisher Parmonovga men narxim juda arzon, sredni xullas. Qimmat emas. Hamyon bo'l. Hamyon bo'l xullas. Alisher Parmonov o'zini rejissyorlikda sinab ko'rganmi? Sinab ko'rganman 2013-yilda bir haftalik xo'jayin degan kino o'zim olganman. Aynan nima edi? Shu birinchi ishim rejissyorlik ishim shu bo'lgan. Endi to'g'ri san'at institutida o'qigan inson har narsadan xabar bo'lish kerak. Rejissyorlikda ham, aktyorlikda ham, unisida ham, bunisida ham xullas bo'lish kerak. Men rejissyorlikda o'sha xullas bitta kino olganman 2013-yilda. Va bo'ldi. Ha, undan keyin kino olganim yo'q. Davom ettirish maqsadlaricha? Ya albatta, davom ettirish. Undan keyin bo'lgan qaysidir kinolarda kimdir ikkinchi rejissyor bo'lganman, kimdirda olgandirmiz, mana shunaqa narsalar, lekin muhim anaqamda shu 2013da bitta kino. Nima uchundir Alisher Parmonov ko'pincha shevada muloqot qiladigan odamdek ko'rinadi? Yo'q, to'g'ri, men to'g'risi nimagadir mana Toshkent sheva deydi. Avvalambor kelgan yurtingni unutma deydi. Men o'zim aslida Navoiyliman. Shevam ko'proq o'sha Buxorocha, Navoiyga tortadi. Men harakatdan qilib ko'rmaganman. Balki harakat qilsam o'g'aman, bo'g'atim deyishim mumkin edi. Lekin men harakat qilib ko'rmaganman. Men shu o'zimni xolimcha qolganman. Menga yoqadi mana shu. Ko'p kishi gapirgan ham zo'r, mana shu Shevangni unutmadigan. Balki bu uzr gapingizni bo'ldim, aktyor uchun xatodir. Ya albatta, albatta. To'ylarga chiqqanimizda boshqa yo'qlarda albatta xato, lekin xullas bilmadim nima edi. Shu anaqam tark etilmagan. Shevam tark etilmagan. Sahna nutqi fani. Sahna nutqi fani bo'lgan. Anvar Qurbonov Navoiylik ustozim bo'lgan. Domlam. Sahna nutqi xullas institutda nima desam bo'ladi? Darslarga ko'p kirmasdim men. To'ylar bahona, keyin tirikchilik bahona, u yoq-yog'ini yurardim. Lekin xudoga shukr, 5-ga o'qiganman. Alisher Parmonov shtamga tushib qolgan aktyorga o'xshaydi. Muxlislarning fikri dedi. Endi mayli, endi muxlislar har doim haq bo'ladi. Biz biror nima deya olmaymiz. Balki shtamga tushib qolgandirman, balki rejissyorlar aytganini qilayotgandirman. Uni muxlislar bilmaydi baribir qanaqa vaziyatligini. Lekin nima bo'lganda men muxlislarni anaqa nima deydi aytgani men haq deb bilaman. O'zingizni yaxshi aktyorman deb ayta olasizmi? Albatta, albatta. Agar endi juda bu maqtanishga kirmasin, agar yaxshi aktyorman yoki aktyor bo'lishim kerak, men yaxshi aktyor bo'lishim kerak demaganimda men san'at institutiga hech kelmagandim. Kelmasdim. Nimaga faqat komediya? Endi boya aytdim-ku, komediya xolisa rejissyorlar dramada o'ynasin. Xolisa melodramada o'ynasin, menga farqi yo'q. Lekin rejissyorlar kelib menga sen mana buni o'ynaysan, mana rol saniki, mana bu pul saniki deganda kim o'ynayveraman? Ularga men e'tirozim yo'q. Chunki ular nimadir ko'zlagan, ssenariyni yozayotganda kimdir ko'zladi, "O, mana bunga mana bu aktyor to'g'ri tushadi, mana bunga mana bunisi, mana bunga mana aktrisa" deydi. Rost chiqqandan keyin ssenariy bitib, syomka jarayonida oldiram, hamma aktyorlarni yiqqanda, masalan, ofisga bu joyga chaqirganda, "Siz mana buni o'ynaysiz?" "Yo'q, men buni o'ynamayman. Men buni o'ynayman" desam, men o'zimni ishim to'xtatgan bo'laman, tirikchiligimni to'xtatgan bo'laman. Ularni fikrini hurmat qilmagan bo'laman birinchi o'rinda. Shuning uchun aktyorlar, rejissyorlar nima desa, shu. Show biznes balki men uchun emas deb o'ylagan paytlaringiz ham bo'lganmi? Nima? Show biznes balki men uchun emasdir, balki yig'ishtirganim ma'quldir degan bir fikr. Yo'q, unaqa bo'lmagan. Unaqa bo'lmagan. Xudoga shukr, show biznes meniki bo'lmagan degan anaqa bo'lmagan. Nimaydi? O'ylab ko'rmaganman. Instagram siz uchun qanchalik muhim? Instagram to'g'risi yo'q, men uchun muhim emas. Nimaydi? Ochilgani ham 1-2 yil bo'ldi, lekin
ochganda keyin bir yil mobaynida, bir yarim yil davomida kirmaganman qanaqa. Haftasiga kirardim, endi nima qilishlarini tushunmayman, mana shunaqa narsa edi. Muhim emas xullas men uchun. O'zbek kinosini bugungi fojiasi nima dedi bo'lasiz? O'zbek kinosini bugungi fojiasi konfetlar, ya'ni kino san'at sohasidagi uni konfet deymiz. Xalq tilida uni pul berib o'ynaydiganlar. Pul berib o'ynaydiganlar o'zbek anaqasini kinosini haqiqiy fojiasi agar bu turishda ketadigan bo'lsa, kerak bo'lsa aktyorlar ham qo'pol qilib aytganda battar bo'linglar deb o'tiraveramiz. To'g'risa, mana bitta kinoda serialda o'ynasak deylik, 20 ta aktyor bo'lsa, shunda 5 tasi aktyor qolgani hammasi konfet pul beruvchi o'ynovchilar. Bu kimni tanishim? Bu kimga qo'shnimida shuni o'ynayversin deydi. To'g'risa, men o'chchasi gapirib ichimni qo'rqmayman, menga umuman farqi ham yo'q. Rejissyorlar ko'radimi? Xullas nima deydi? Agar shu ketishda bo'ladigan bo'lsa, ki aktyorlarga ham ta'siri bor-da buni. To'g'risa, aktyorlarga ham juda katta ta'siri bor. Masalan, avval mehringni berib o'ynagin keladi, yuraging berib o'ynagin keladi. Yig'la desa yig'laging keladi masalan. Lekin mana bunaqa oldingda pul beruvchi o'ynab sen zo'r o'ynasang ham senga 2 daraja rolni berib, 3 daraja rolni berib, pul berganlar 1 darajaga o'tkazib qo'ysa, bar odam mana shu aktyorman degan, o'qigan, san'atni tushungan aktyorlarni insonlarning yuragida baribir nimadir o'tadi. Alisher Parmonov pul berib kinoda o'ynab ko'rganmi? Hech qachon. Hech qachon bo'lishi mumkin emas. Nima edi? Men uchun umuman o'ylab ko'rmaganman. O'ylab ko'rmaganman, bo'lishi ham mumkin emas. Agar o'da shu darajaga yetsak, umuman unga ko'ra to'g'risi bu bizdan fojiada. Bu darajaga yetganda kerak bo'lsa shuni san'atni chipung etib shuni tashlab ketganimiz yaxshi, tamom. Men shunaqa bilaman. Alisher Parmonov shu vaqtgacha yo'lga qo'ygan eng katta xato. Eng katta xatom mana shu san'at sohasiga kirganim. Nimaga? To'g'ri, san'at sohasida har narsani ko'rar ekan odam. Men yana afsonaman demayman, lekin bu mani katta xatom. Oddiygina diniy anaqaga to'g'ri tushmaydi bu san'at sohasi. Juda bir biz aktyormiz. Bizga kimdir 2 so'm pul bersa, mana choy zo'r ekan deyishimiz mumkin. Kimdir 3 so'm pul bersa, choydan ham ko'ra mana buni iching, biz zo'r ekan deymiz. Mana bu haqqi 200lamachilik. Mana bu haqqi artist deydi-ku, aktyorlarni ishi. Shuning uchun mayli endi avvalambor bu yo'nalish tanlaganimiz uchun Xudo o'zi kechirsin-u. Lekin endi tanlab bo'lganmiz, boshqa iloji yo'q xullas. Yolg'onchimisiz? Yo'q. Kim hozir yolg'onchi? Kim yolg'onchiman deydi? Yo'q, Xudoga shukr. Umuman har doim rost gapiraman. Ya, juda har doim rost gapiraman, deyman. Kerakli yolg'onlab qolishim mumkin. Mana hozir qattiqdan dedim, 5 minutda kelaman deyishim mumkin-da. Masalan 10 minutda kelishim mumkin, yarim soatda kelishim mumkin. Bu ham bitta yolg'on. Lekin nima deydi? Yolg'onlar ham anaqasi nima deydi? Kerakli, keraksiz joylari bo'ladi-da. Masalan, mana choyda men ichmadim, men deb turib olsa u boshqacha yolg'on. Lekin u nima deydi? Masalan, hozir 5 minutda kelaman deb 7-8 minut, 10 minutda u boshqacha yolg'on. Endi nima deydi? Yolg'on gapiramiz. Yolg'on gapiramiz. Ming afsus. Choydan olinglar. Juda bir ajoyib ketadi. Alisher Parmonovning nazarida kim kuchliroq rejissyor, Jahongir Ahmedov yoki Ayub Shahobiddinov? Ikkalasini bittasini tanlashim kerak. Endi men to'g'risi ikkalasini ham ijodini hurmat qilaman. Juda bir ajoyib, juda bir boshqacha. Lekin men boshqa rejissyorni aytsam bo'lmaydimi? Men uchun eng zo'r rejissyor Umid Hamdamov. Men hamma o'zini yaxshi ko'rgan rejissyori, siz aytgan yaxshi ko'rgan aktyori bilan. Lekin ikkalasini ham hozir Jahongir Ahmedovni ham ijodini hurmat qilaman, Ayub Shahobiddinovni ham. Ikkalasi ham xullas gap bo'lishi mumkin emas, zo'r. Va navbatdagi savol: aktyor uchun eng muhim jihat nima bo'lishi kerak aslida? Aktyor uchun eng muhim jihat yurak bo'lishi kerak. Menimcha, endi hozir
Kalla ikiye fikirde bula. Eğer aktör deyapsız, bitti bana bunu rol oyna verdiğin de yurak izde şat oynamasayız, o tomoşa birlikte mi yokmaydı birinciden? O izde mi yokmaydı? Çünkü aktör için en muhim birinci oranında yurak. Yurak izde şaş gerek. O'zbek kinosiga hozir yaxshi prodyuser yetishmayaptimi yoki yaxshi dramaturg? Ya, o'zbek kinosida prodyuserlar tiqilyapti. O'zbek kinosida oddigina davlatimiz qancha-qanchadan pul ajratadi. Dramaturg. Manchi dramaturg ko'proq. Ko'proq yetishmayapti. Prodyuserlar tiqilyapti. Qaysi aktyorni haqiqatan ijodkor deb e'tirof eta olasiz? Ko'p aktyorlarim. Alisher Uzoq masalan. Lekin bittasini. Adiz Rajabov. Va nima uchun? Muhammad Iso Abdulxayr. Men o'zim to'g'risa Muhammad Iso Abdulxayrni tanlardim. Agar bittasi desa, lekin mabodo eshitib qolsa xafa bo'lish kerak yo'q. Yo, nimaga endi boshqalarni ko'ngli bilan hisoblashib yashalmaydi-yu. A, masalan men to'g'risa Muhammad Iso Abdulxayrni ijodini ko'proq ko'raman. Nima deydi? Ko'p jihatni o'rgangan insonlarimdan shu. Alisher Uzoq masalan oddiy, Adiz Rajabovni ham mana shunaqa xullas. O'zbek kinosida qachon bir anshlag bo'ladi deb o'ylaysiz? Ya, endi bula men biror nima deya olmayman. Buni faqat Xudo biladi endi. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Faqat meydi yomon bo'lsa hamma ham yomon ekan, mana bo'lmadi, mana bo'lmaydi deyursak ham bo'lmaydi. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi nasib bo'lsa. Alisher Parmonovga shu paytgacha kinoda birga rol o'ynagan aktyorlar orasida kim ko'proq partnyorlik jihatidan yaxshiroq namuna ko'rsata olgan? Muhammad Iso Abdulxayrov otam rolida o'ynaydi. Bir 2 ta 3 ta serialda o'ynaganmiz. Bilmaydim, biz ko'p jihatdan olamanda shularda endi ko'p gapirayotgandirman balki bular haqida. Alisher Uzoq bilan o'ynaganman. Ulardan olganman kerakli jihatlarini, nimadirlarni olganman o'zim uchun. Endi o'zim bilaman buni. Masalan, mana bu jihatim yo'qqan deb yurishtirishimda umanda xullas. Oddiy bitta roligini ko'rsam ham, "O, mana juda yo'qdi-da." Qayta-qayta ko'raman-da masalan oddiy. Demoqchimanki, nimadirni bari olamiz. Qaysarlikning darajasi sizda necha foiz deb o'ylaysiz? Qaysarlik darajasi menda to'g'risi mana shu odatim bor, qaysarman. Birdan tez xarakter deydi-ku. Juda yomon hislat bu, yo'qotish kerak albatta. Endi foydini bilmadim, xullas ko'proq menimcha. Yarimdan ko'p. Ne, yarimdan ko'p albatta. Qaysi savolga javob bergisi kelmaydi sizdan so'rashsa? Nega kinolarda kam tushasiz? Keyin oilam haqida ne mana ko'rmay qoldingiz. Mana shu har kuni bizaga ko'proq mana shu nimaga odatiy savol. Har kuni yolg'on emas 5 ta 10 tacha mana shu savol bor. Har kuni. Ne kinolarda ko'rmay qoldingiz deyman. Keyin men so'rayman ulardan. Nima ish qilasiz deyman? Yo taksi bo'ladi, yo bozorda sotuvchi bo'ladi ular. To'g'risa, sotuvchi ham ertadan kechgacha bo'ladi, ko'rmaydi televizor. Taksilar ham ana ko'rdingizmi stans qilib yurganim men chiqdim masalan deyman. Shuning uchun deyman. Xullas mana shunaqa narsada. Sizning nazaringizda hozirda kim kuchliroq aktrisa, Sug'diyona Azimova yoki Durdona Qurbonova? Ya, men bilmadim ular to'g'rimi? Muxlis sifatida? Ya, hech kim muxlis emas, men aktrisalar. Demak, Alisher Parmonov hech kimni kuzatmaydi. Yo, men to'g'ri o'rtog'im Sug'di, masalan, tanishim. Lekin men ularni masalan boshdan oxirigacha kinolarini ko'rib, unaqa qilganim yo'q, masalan to'g'risa men ayta olmayman xullas. Nega teatrda faoliyat yo'q? Teatrda faoliyat menga adashmasam 3 ta 4 ta teatrdan 2010-yil men o'qish tugatganman san'at institutini. 2010-yilda o'zi taklif bo'lgan menga. Teatr ko'p narsani bog'lab qo'yadi. Vaqti bor ularni, masalan ertalab necha 9 dan masalan kechki payt 5-6 gacha ishda bo'lish kerak. Bizlar erkin ijod qila olmasdik. Masalan, syomka yoki bir o'zimiz shaxsiy ishlar. Mana shu munosabat bilan men teatr tanlamaganman. Balki xudolarligi teatr juda aslida kerak. Albatta, albatta. Teatr bu tarbiya emas gani. Teatr aktyor tarbiyalaydi. Teatr aktyorni
shtampdan shtampga o'tishiga, umuman aktyor sifatida rivojlantirishga bu teatr juda muhim. Xudo xolasa teatrga qaytamiz, xudo xolasa albatta. Alisher Parmonovni eng birinchi tanqid qiladigan odam. Yaqinlarim, do'stlarim. Aynan bitta odamni ko'rsatish kerak bo'lsa-chi? Ya aynan bitta kishi ha deb gapirmaydi-da. Nega endi ha deb? Endi beriladi-ku bu savol. Ha? Yo'q. Ha har doim masalan deylik hamma masalan 2-3 ta kinoda o'ynadi masalan, to'g'rimi? Xo'p, endi eng birinchi tanqid qiladigan odam yaqinlarim, do'stlarim bo'lishi mumkin. Masalan, mana bu mana bunaqa qilib o'ynasang bo'lardi. Yoki mana bu sal yaxshiroq chiqmayapti, yoki mana bu zo'r chiqdi. Aytadi, tanqid qiladi, lekin ham har xil odamlar. Masalan, bu kinomda boshqa inson gapirsa, boshqa kinomda boshqa inson gapiradi masalan. Lekin begonalar gapirmaydi, hech qachon begonalar mana buni qilibsan-da, mana buni yomon o'ynabsan-da demagan. Men tanimagan odamlar. Alisher Parmonovni ijodiy karyerasi bir ko'tarilib, keyin tekis ketgan-da. Haligacha shunaqa bir yo pastga tushib ketish, yo bir pik darajasiga chiqish davri hali bo'lgani yo'q. Xudo xolasa yaxshi bo'lish kerak. Endi bilasizmi? Men birinchi kinoga yopib kirgan inson Zebo Navruzova. Men ularni juda ham hurmat qilaman. Kattakon rahmat ularga. Haqiqiy casting bo'lgan institutda o'sha jarayonni nimaydi bir istasak 70% institutdan 70% odam kelgan. 70% odam kelgan. Birinchi kursdan magistrgacha. Ishoning o'shanda Zebo Navruzovani o'zlari ko'rsa to'ppa to'g'ri devoradi. Bitta man tanlagan 70% insondan butun institutdan kelgan. Anaqa teatral institutdan borgan 70%. Demoqchimanki, haqiqiy casting bo'lganda unda. Keyin o'sha Zevopa meni ko'rdilar, bildilar, men xarakterimni o'rgandi. Men bilan ishladilar. I har bitta kinosida o'sha meni olib chiqib boshladi. Haqiqatan ham o'sha paytda hozirgi kunimdan ko'ra, hozirgi darajamdan ko'ra yuqoriroq edi. Buni tan olamiz. Unda bosh rollarda o'ynardim. Unda tez-tez yiliga 2 ta kinom chiqardi, yiliga 2 ta kinom chiqardi bosh rolda. Zo'r anaqalar nima edi? Menga rollarim yo'qardi-da. Zepa sal kinoni kamaytirdi, olishdi. Уже boshqa rejissyorlar bilan ishlay boshladim. Zepa o'zi oq fotihala berib, chiroyli qilib duolar qilib menga oq yo'l ko'rsatganlar. Boshqa rejissyorlar bilan ishladim. Endi kino kam. Kastr jihatdan mablag'ga men rozi bo'lmaganman. Masalan, gonorarimga. Kimdir rejissyor chaqirsa, mana rol saniki desa, men gonorarimni qo'yganman. Nega shunchalik arzimas gonorar taklif qilingan? Hozir ham shunaqa. Hozir ham mana shu prodyuserlarmi, rejissyorlarmi, hamma aktyorlar deyarli shunaqa. Pastdan keladi, iloji bo'lsa bermaslikdan gap boshlaydi. Yo'q, unaqa davr o'tib ketdi-da, unaqa davr o'tib ketgan. Allaqachon u yoshligimizda yoki institutda o'qib yurganimizda oddiy masofkalardan boshlaganmiz. Lekin birinchi rolim bosh roldan boshlaganman. Demoqchimanki, qaysidir jihatda mablag' sabab bo'lgan gonorar. Qaysidir jihatda rejissyorlar kam chaqirganimi shuni deb bilaman. Kelajakda Alisher Parmonov o'g'li yoki qizi deylik, o'zini san'at sohasida sinab ko'rmoqchiligini bildirsa, bunga qanaqa munosabat bildirasiz? Endi biza bu yo'ldan yurdik. Bu yo'ldan yurdik. Endi farzandlarimiz xudo xolasa boshqa yo'ldan yurishni xohlardim. Ya san'atni tanlamasligini. Men bu yo'ldan yurdim. Issiq sovuq shuni men bilaman. Qatta qiynaladi, qancha qiynaladi, nimalar qilish kerak. Bu darajaga yetish uchun ham birdan yetmaydi. Birdan borib bo'lmaydi. Zinama zina qiyinchiliklari bor baribir. Shunga xudo xolasa
iloj boricha endi baribir men san'atkor bo'laman. Hep dushanba yakshanba kuni aytib dushanba kuni san'atkor bo'laman degan odam hech qachon san'atkor bo'lmaydi. Yoki men keyingi yil san'atkor bo'lishim kerak. Yoki men keyingi yilda xudo xolos men san'atkorman degan odam hech qachon san'atkor bo'lmaydi. San'atkor bo'lish uchun yurakda bo'lish kerak, o'g'lim bor. Endi balki masalan farzandlarimiz ham yurakda bo'lib san'atkor bo'lib anaqa u o'g'lim bor xudodan endi. Alisher Parmonovni show biznesdan tashqari nima tirikchiligi bor? Yo'q, tirikchiligim san'atdan boshqa tirikchiligim umuman yo'q. Umuman yo'q. Endi men o'zim to'g'risi xullas yo'q-da. Alisher Parmonovga eng ko'p bildiriladigan e'tiroz nima? E'tiroz qarshilik. Shu jahlim tez xafa bo'laman, yana nimaydi? Xarakterida bu tez qizishib ketaman. Vot. Mana shu tez qizishib ketadigan odatim uchun juda ko'p gap eshitganman. Go'g'ida bilib bilmay qizishib ketaman. Masalan, o'sha yaqinim nohaq ranjitib qo'y. Nohaq ranjitib qo'yaman-da. Men fursatdan foydalanib kechirim so'rayman o'rtoqlarimdan, yaqinli insonlarimdan kim ko'rib turgan bo'lsa, men dilini ranjitib qo'ygan bo'lsam kechirishini so'rayman. Men hammasini yaxshi ko'raman yaqinlarimni. Alisher Parmonov agar yana o'zini rejissyorlikda sinab ko'radigan bo'lsa, yana komediyaga qaytadimi? Da, baribir shunaqa komediya. Nega endi bu baribir qaysidir ma'nodagi odamni muxlisi zerikishiga olib keladi-da? Sababi muxlis bevafo deyiladi. Ya, endi mani moyilligim, dilim, mana bu yuragim bar komediya. Masalan, men nima deydi? Boshqa yo'nalishda qilsam, ko'nglim to'lmasligi mumkin. Epl olmasligi mumkin, masalan-da. Shuning uchun chumchuq suysa ham, qassob suysa ham deydi-ku. Endi men aynan mana bunaqa zo'rman demayman, lekin bar nima qilganim komediya yo'nalishda bari tortib ketadi. Tortib ketadi. Agar o'zgartirish imkoniyati berilganda hayotingiz davomida qaysi xatoni o'zgartirgan bo'lardingiz? San'at sohasiga kirishni o'zgartirardim. Baribir. Aniq. Va kim bo'lardingiz? Endi bilmadim, men juda ko'p forma kiygim kelib qoladi go'yda, go'xida formalar, masalan, go'xida doktor bugun keladi odamni. Odam ko'ngilchangda bari, ko'ngli o'zgaruvchanda bitta bir xillik hayot ham bari jonga tegadi odamni. Bir xillik hayot ham jonga tegadi. O'zgartirib turish kerak hayotda. Men mana shu boshqa kasb egasi. Bilasizmi, nimagadir hozirgi gaplaringizdan san'atdan charchagan odammi? Charchaganman, charchamaganman. San'atsiz bari yashamaymiz. San'atsiz bari shaxsan men yashamayman. San'atni dushanba kuni tashla desa, men dushanba kuni tashlay olmayman hech qachon. Balki chorshanba, payshanba, balki juma shanba tasharman. Keyinchalik demoqchiman, 5 yildan keyin, 10 yildan keyin. Lekin boy aytganimda shariatga to'g'ri kelmaydi. Endi hozir chuqurlashib, masalan, mana san'atni mana bu yo'q, bu yo'q yoqmaydi, bu yo'q vapshe unaqa deyish mumkin, yomonlashi mumkin. Lekin hozir tomoshabinlarga aytadi bo'lmasinmi, san'at tanlading deyish mumkin-da, shuning uchun men xato qildim demayman. Lekin o'zgartirish kerak bo'lsa, albatta men kasbimni o'zgartirgan bo'lardim. Va yo'limni o'zgartirgan bo'lardim. Qisqa blitz savollarimiz bor, shu bilan o'z nihoyasiga yetkazamiz. Aha. Oxirgi o'qigan kitobingiz? Hey! O'tgan kunlar. Qachon? 2010 yil. Yo'q. 2006 yil ekan. 14 yil. Alisher Parmonov yomon ko'radigan odam bormi? Yo'q. Alisher Parmonov qo'rqadigan odam bormi? Yo'q. O'zingizni yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Uchta yomon xislat bilan Alisher Parmonovga ta'rif.
tez karakter nima dedi yani o da? Karakterim tez. Biroq dilini tez ranjitib qo'yaman, bilib bilmay. Keyin uchinchisi yo, uchinchisi chiqmayapti endi. Xo'p. Ikkita chiqib qoldi. Boshqa nima gap? Alisher Parmonov nimani yomon ko'radi? Nima yomon ko'radi? Yolg'on gapirgan insonlarni yomon ko'raman. Xiyonat qilgan insonlarni yomon ko'raman. Alisher Parmonov uchun eng qiyin narsa nima? Eng qiyin narsa Xudoning roziligini olish. Siz uchun mashhurlik muhimroqmi yoki pul? Mashhurlik pulmi? Mashhurlik albatta. Alisher Parmonovni xafa qilish osonmi? Yo. Uncha-unchaga xafa bo'lmaydi. Uncha-unchaga xafa bo'lmayman. Gina saqlamaydi. Yo'q. Agar hayotni imtihon deb tasavvur qiladigan bo'lsak, Alisher Parmonov bu imtihonni nechiga topshiryapti hozir? Hayotda turma, san'at yo'q, hayotda. Ya, men juda nolman deb o'ylayman. Nega endi? Ya, hayotda juda ko'p xatolar qilaman. Xullas topshira olmayman hayotda. Va oxirgi savol. Nechta surani yoddan bilasiz? Ya, hozir o'zini mana buncha deya olmayman. Taxminan. Ya, buni hozir ayta olmayman. Men mana buncha deya olmayman, to'g'ri. Ijodingizga va iymoningizga ulkan mukammallik va muvaffaqiyat tilab qolamiz. Tashrif uchun tashakkur. Rahmat sizlarga taklif qilganingizlar uchun. Shunchalik hurmat qilganingizlar uchun sizlarni ham ishingizga rivoj tilayman. Bundan-da mana shu ko'rsatuvlarni yuksak darajasiga chiqishini niyat qilib qolamiz. Sog' bo'linglar hammaga. Bo'ldi? Bo'ldi yo, qani? Oldik. Iboshov. Voy. Ha, o'sha da. Bunga alohida bilasan, Ibo, sen o'zing hisob kitob qilasan. Yo. Men sizga yo'qotdim. Siz juda kalta javob berib qo'yasiz. Savollarimni tugatib, o'sha o'ylab savol beraman hozir. Savollarim tugab bo'ldi. Yo'q. Ha, bo'ldi, juda. Men shuni shoshilib gapiraman, ha, to'g'rimi? Men qisqa qilayman. Uzoqda o'kin, bilasan va. O'sha qog'oz avtdan olib kelingda. Bo'lmasa o'ylab olinglar hozir savol. Yo, men gapingizdan kelib chiqib gapiraveraman. Bu savol anaqa juda bir muammo emas. Prosta siz juda ham hali savolim. Yaxshi ko'proq savol. Odamlar tezroq bu savolga o'tsaydi. Kimdir mana Feruz intervyuni ko'r. Bobir ishlay yaxshimi hozir? 1 minut. Xo'p. Chacha, rahmat. Nima bo'ldi anov masala, jo'ra? Shuhurdagi aytgan hokimiyat.